Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Amanbay O'rinboyev amudaryolik faollar hamda rahbar xodimlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda prezidentimiz boshchiligida bugungi kunda Qoraqalpog'istonni har tomonlama rivojlantirish, aholining turmush farovonligini yaxshilash, infrastruktura bilan bog'liq muammolarga yechim topish yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar hamda bu borada avval berilgan topshiriqlar ijrosiga e'tibor qaratildi. Keyingi yillarda davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan mamlakatimizning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishining barcha yo'nalishlarini belgilaydigan farmon va qarorlari, ularning faol ijrosi xalqimizning turmush tarzini butunlay o'zgartirib yubordi. Avvalambor inson va uning manfaatlarini ko'zlab olib borilayotgan islohotlarning natijasi yurtimizdagi har bir fuqaroning baxtli va farovon turmushi, o'ziga va yurt kelajagiga bo'lgan mustahkam ishonchida ko'rinmoqda. Uchrashuv davomida tumanimizda ehtiyojmand oilalarga yangi uylar qurilayotgani, ovul va mahallalarning obod qishloq, obod mahalla dasturlari asosida yangi qiyofa kasb etayotganligi tumanimiz uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlar samarasi ekanligi ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, Jo'qorg'i Kengesi raisi Amanbay O'rinboyev bugungi kunda amalga oshirilayotgan ishlar bilan bir qatorda hozirgi vaqtgacha o'z yechimini kutayotgan muammolar ham borligini aytib o'tdi. Xabaringiz bor, Jo'qorg'i Kengesi raisi shu yil 11 sentyabr kuni Amudaryo tumani faollari bilan uchrashib, hududdagi mavjud muammolarni hal qilish bo'yicha tegishli mas'ullarga topshiriqlar bergan edi. Yig'ilishda mana shu topshiriqlarning ijrosi nazorat qilindi. Jumladan, aholining turmush sifatini yanada yaxshilash va hududlar infratuzilmasini rivojlantirish borasida olib borilayotgan tizimli ishlarning davomi sifatida tumanda davlat dasturi bo'yicha 2023 yilda 71 ta ijtimoiy va infrastruktura obyektlarida 69.8 milliard so'mlik mablag' evaziga qurilish ta'mirlash ishlarini amalga oshirish rejalashtirilgani qayd qilinib, bu ishlarning hozirgi ahvoli tanqidiy tahlil qilindi. Qolaversa, investitsiya dasturi va boshqa maqsadli dasturlar doirasida ham mahallalarda birinchi navbatda amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlarning bajarilishi, bu borada yuzaga kelayotgan muammolar muhokama qilinib, vazifalar ijrosini jadallashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Uchrashuvda hudud rivoji, aholi turmush sharoitini yaxshilash, mavjud muammolarni bartaraf etish, shuningdek, navbatdagi amalga oshirilishi belgilangan ishlarni rejalashtirish bo'yicha barcha darajadagi mas'ullarga tegishli topshiriqlar berildi. Shuning bilan birga mahallalar infrastrukturasini rivojlantirish, aholining turmush sharoitini yanada yaxshilash, mahallalarni ijtimoiy-iqtisodiy tarafdan rivojlantirishga qaratilgan tadbirlarning amalga oshirilishi hamda mavjud muammolarni natijali va tez fursatda yechim topilishini moliyaviy tarafdan ta'minlash maqsadida Respublikamizdagi mavjud 452 mahallaning har biriga 500 million so'mdan mablag' ajratilgani. Mazkur mablag'larni maqsadli sarflash va jamoatchilik nazoratini amalga oshirish lozimligi qayd etildi. Mamlakatimizda inson manfaatlari oliy qadriyat darajasiga ko'tarildi. Bugun barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatidan mutlaqo yangi tizim yaratildi. Joylarda o'tayotgan sayyor qabullar xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda shak-shubhasiz kutilgan natijalarni bermoqda. Zero davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqimizga xizmat qilishi kerak. Bugungi kunda yurtimizda xalq bilan faol va ochiq muloqot olib borish, avvalo insonning huquq hamda manfaatlarini ta'minlash orqali xalqimizning farovon, baxtli hayot kechirishi uchun ko'plab sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, respublikamiz bo'ylab o'tkazilayotgan sayyor qabullar jarayonida yordamga muhtoj aholining muammolari o'rganilib, ko'plab ijobiy natijalarga erishilmoqda. Mana shunday sayyor qabullarning biri Amudaryo tumani 4-sektor hududidagi Toshyop ovulida o'tkazildi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi Soliq boshqarmasi boshlig'i Xolmirza Bekjanov hamda mas'ullar mahalla faollari ishtirok etishdi. Sayyor qabuldan ko'zlangan maqsad mahalladagi fuqarolarning muammolarini o'rganish, ijobiy hal etilishiga ko'maklashish, taklif hamda tavsiyalarni tinglashdan iboratdir. Sayyor qabulda mahalla fuqarolari qatnashib, sektor rahbariga mavjud muammo va kamchiliklar bilan murojaat qildilar.
Qabul davomida mas'ullarga fuqarolar tomonidan 11 ta murojaatlar kelib tushdi. Shundan oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan farzandlarning kontrakt pullarini to'lab berish masalasida 2 ta. Oshxona jihozini olib berish masalasida 1 ta. Moddiy yordam puli olish masalasida 1 ta. Ko'chada avtomashinalar harakatlanishi uchun yo'l chiqarib berish masalasida 1 ta. Ko'chasiga tosh shag'al yoyib berish masalasida 1 ta. Ish bilan ta'minlash bo'yicha 2 ta. Ko'prikni ta'mirlash masalasida 1 ta. Ichki ko'chalarni kengaytirish masalasida 1 ta. Subsidiya asosida tikuv mashinasi olish bo'yicha 1 ta murojaatlar kelib tushdi. Murojaatlarning 5 tasi joyida qanoatlantirildi, bittasiga asosli tushunchalar berildi. Qolgan 5 ta murojaatlar tegishli masala bo'yicha idora va tashkilotlarga yuborilib, ijrosi nazoratga olindi. Shuningdek, shu kuni mahalladagi ehtiyojmand 16 ta oilaga subsidiya asosida 39 ta qo'y, 1 ta duxovka va 2 ta tikuv mashinasi berildi. Yig'ilishda murojaatlar ko'rib chiqilishi va tez orada hal qilinishiga kelishib olindi. Joylarda tashkil qilinayotgan bu kabi sayyor qabullar natijasida hukumat idoralari va xalq o'rtasidagi ko'rinmas devor olib tashlanib, yordamga muhtoj fuqarolar o'z muammolarini mutasaddi tashkilot rahbarlariga to'siqsiz yetkazishmoqda. Bu orqali ko'plab muammolar hal qilinib, xalq va davlat yagona bir maqsad, vatan taraqqiyoti yo'lida birdek harakat qilmoqda. Xotin-qizlarning manfaatlarini ta'minlash, jamiyat hayotidagi o'rnini mustahkamlash davlatimiz ijtimoiy siyosatining muhim yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, jamiyatda o'z o'rnini topishi, siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy sohalarning faol ishtirokchisiga aylanishlari uchun bugungi kunda qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Ularning ta'lim va kasbiy ko'nikmalar olishi hamda bandligini ta'minlashga har tomonlama ko'maklashish, tadbirkorlik tashabbuslarini yanada qo'llab-quvvatlash bo'yicha tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Amudaryo tumanidagi 82 sonli umumta'lim maktabida yoshlarni yot g'oyalardan asrash hamda xotin-qizlar va bolalarga nisbatan zo'ravonlikning oldini olish bo'yicha targ'ibot tushuntirish tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda tuman hokimligining din ishlari bo'yicha bosh mutaxassisi Muzaffar Sherimbetov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ma'naviyat ma'rifat markazi tuman bo'limi bosh mutaxassisi Mahmud Eshmanov, ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlararo markazi direktori Gavhar Chimbaychiyeva, maktab direktori Zafar Ahmanov, o'qituvchilar hamda yuqori sinf o'quvchilari ishtirok etdilar. Tadbirda ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlararo markazi direktori Gavhar Chimbaychiyeva so'zga chiqib, so'nggi yillarda ayollar tadbirkorligi tashabbuslari qo'llab-quvvatlanib, xotin-qizlar bandligi va ularni kasb-hunarga o'qitish, ijtimoiy himoyaga muhtoj qizlarga davlat grantlari ajratish, ularning muammolarini o'rganish va manzilli hal etish borasida amaliy ishlar olib borilayotgani. Ayollar daftariga 6 ta mezon asosida 3000 dan ortiq xotin-qizlar kiritilib, ularning muammolari hal etilayotgani haqida aytib o'tdi. Shu bilan birga jamiyatda xotin-qizlarning o'z o'rnini topishiga to'sqinlik qilib kelayotgan muammo va illatlar ham mavjud bo'lib, ularga qarshi kurashish dolzarb hisoblanadi. Ulardan biri xotin-qizlar va bolalarga nisbatan ko'rsatilayotgan tazyiq va zo'ravonlikdir. O'zbekiston Respublikasida xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish borasida xalqaro normalar talablariga uyg'un qonunchilik asoslarini yaratish va takomillashtirish. Qolaversa, zo'ravonlikdan jabr ko'rgan ayollar va bolalar muhofazasi bilan bevosita shug'ullanuvchi davlat va nodavlat tashkilotlarining tashkiliy huquqiy asoslari kengaytirildi. Tadbir davomida tuman hokimligining din ishlari bo'yicha bosh mutaxassisi Muzaffar Sherimbetov, yoshlar har bir jamiyatning eng ishongan va muhim qatlami hisoblanishini, mamlakatning ertangi kuni ularning qanday shaxs bo'lib shakllanishlari hamda maqsadlarga bog'liqligini, shu sababdan ularni zararli g'oyalar va yot fikrlardan himoyalash dolzarb mavzu ekanligini ta'kidlab o'tdi. Hozirda yoshlar ongiga ta'sir qilib, ularga o'z buzg'unchi g'oyalarini singdirishni yoki ularni to'g'ri yo'ldan ozdirishni maqsad qilgan kuchlar tobora ortib bormoqda. Bu holat oddiy kompyuter o'yinlaridan tortib, internet saytlari, ijtimoiy tarmoqlar, mobil aloqa dasturlarida ham ko'zga tashlanadi.
Yuzaki qaraganda arzimas tuyuladigan bu harakatlar vaqt o'tgani sari jiddiylashib boraveradi. Aytish kerakki, mamlakatimizda yoshlarni terroristik, ekstremistik va boshqa buzg'unchi g'oyalar ta'siridan himoya qilishga qaratilgan jamiyatda ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish bo'yicha keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu borada umumta'lim maktablari o'quvchilari orasida tashkil etilayotgan targ'ibot va tushuntirish tadbirlarining ahamiyati katta. Targ'ibot tadbiri davomida o'quvchilarga sababsiz dars qoldirmasliklari, o'tilayotgan har bir darsini qunt bilan o'zlashtirishlari lozimligi, maktabga o'z vaqtida kelish va ketish zarurligi, shuningdek, har bir o'quvchi odob-axloq qoidalariga amal qilishlari, har bir daqiqadan unumli foydalanib bilim olishlari lozimligi tushuntirildi. Yig'ilish so'ngida mavzu yuzasidan ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar oldilar.